Rivoyat qilishlaricha, agar bir erkak boshqa bir erkakning ustiga chiqsa, Rahmonning arshi Alloh taoloning g'azabidan qo'rqqanidan titrab ketadi. Osmonlar ham yerga qulab tushishiga bir baxya qoladi. Shunda farishtalar osmonning har tarafidan tutib, Qul huvallohu ahadni oxirigacha o'qiydilar. Natijada Alloh azza va jallaning g'azabi bosiladi. Bismillahirrahmanirrahim. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Sizlar butun olamlardan ajrab, hech bir jonzot qilmagan ishni qilib, ayollarga uylanish o'rniga erkaklarga yaqinlashurmisizlar? Va Parvardigoringiz sizlar uchun yaratgan jufti halollaringizni tark qilurmisiz? Yo'q, sizlar haddan oshguvchi qavmdirsizlar. Shuaro surasi 165-166 oyatlar. Sizlar hech bir jonzot qilmaydigan ishni qilib, ya'ni ayollarni qo'yib erkaklarga yaqinlik qilish bilan insoniylik chegarasidan chiqib, hayvon darajasiga tushib qoldinglar. Hattoki hayvon ham bu ishdan jirkanadi. Sizlar hayvonlardan ham tuban yaramas kimsalarsiz. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytgan ekanlar, agar bachchavoz, ya'ni besoqolboz tavba qilmay o'lsa, batahqiq u qabrida to'ng'izga aylanib qoladi. Payg'ambar alayhisalom aytadilar, erkakka yoki ayolning orqasiga yaqinlik qilgan kimsaga Alloh azza va jalla qaramaydi. Tirmiziy, Nasoiy hamda Ibn Majja rivoyati. Abu Said Saluki aytgan ekanlarki, yaqinda bu ummatda bachchavozlar deb nomlanadigan bir qavm paydo bo'ladi. Ular 3 toifa bo'lib, bir toifasi qaraydigan, boshqa toifasi qo'l ushlaydigan, 3-chi toifasi mana shu ishni qiladigan bo'ladi. Xolid ibn Valid chekka arab yerlarida ayol singari erga tegadigan bir kishini uchratganini Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga xabar qildi. Abu Bakr maslahatlashish uchun payg'ambar alayhissalom ashablarini to'pladilar. Ular safida Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu ham bo'lib, u kishi bu gunohni faqatgina bir ummat sodir etgan. Alloh ularni qanday jazolaganini o'zingiz yaxshi bilasiz. Uni yoqib yuborish kerak deb o'ylayman dedilar. Payg'ambar alayhisalomning ashablari bu fikrni ma'qulladilar. Abu Bakr uni yoqib yuborishni buyurdilar. Bayhaqiy rivoyati. Ali radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, kimki xohlab o'ziga yaqinlik qilishlariga imkon bersa, Alloh unga ayollar shahvatini tashlaydi va uni qabrida qiyomat kunigacha toshboron qilib haydalgan shaytonga aylantirib qo'yadi.